Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Mana hozirda mesa ishlab chiqarishni davom ettiryapmiz. Poddonlarimiz tayyor bo'lyapti. Profildan 700 kilo ko'taradi. Zakaz bersalar ham bo'ladi. 90lik 533 56 53. Qo'qondan manzilimiz Qo'qon, 90lik 533 56 53. Bitta poddonlarimiz bor. Eniga 40, o'ta mustahkam, baquvvat, 235 mingdan chiqyapti. Zakaz bersalaring, xudo xohlasa qilib beramiz buni ham. 1 tonnagacha olyapti. Sinovdan o'tkazdik bugun. 90lik 533 56 53 raqamimiz, 235 ming so'mdan chiqadi. Sog' bo'linglar. Xudo xohlasa, zakaz bersalaring qilib beraveramiz.